Assalamu alaykum do'stlar, yaxshi turibsizlar? Bugun biz Cho'chaklar bog'chasidagi Toshqon bilan Yo'lbars degan hikoyani o'qib Men Toshqon bo'laman. Men Yo'lbars bo'laman. Apam Abdur bo'ladi. Bundoq boshlandik. Endi o'qishni boshlaylik. Toshqon bilan Yo'lbars. Bir kuni Toshqonchaq o'rmonlikda o'ynab etib, Yo'lbarsga uchrab qopti. Qo'rsqi ichib, aram turgan Yo'lbars to'limi xo'shal bo'lib. Yaxshimi sen Toshqonchaq? Ajib obdan uchturding. İchirqab ketgaydim, debdi. Qo'rqqanidan lag'ildab titrab ketgan Toshqonchaq qochsa tutilib qoldiganligini pamlabdi. Meni ko'rib turibsiz. Men shundoq kichik. Meni esingiz to'ymaysiz. Ota-onam doim gapingizni qilib, bo'ra tulkiga yem bo'lguncha Yo'lbars shirg'a yem bo'lsa yaxshi bo'ladi, deydi. Shunga sizni boshlab borsam, uchaylarni qo'shib biraqlaysiz, to'yatdingiz, debdi. Bu gapni anglagan Yo'lbarsning ko'zlari o'ynaqshib, sho'lgaylari iqib, sal o'ylanib olgandan keyin Sen nim deganing bak? Bo'pti. Uyingga boshla. Sizlarni muladinglarga yetkazay, debdi. Toshqon Yo'lbarsni boshlab, bir taxlab, ikki taxlab uyi oldiga keldi va Yo'lbars aka, sal saqlab turing. Men apam bilan dadamni boshlab chiqay, debdi-da uyga bir kirib olgancha chiqmabdi. Yo'lbars saqlaverib, oxiri bo'lolmay Toshqonchaq, hey Toshqonchaq, chiqmamsan? deb varqirabdi. Toshqonchaq chiqmayman-ku, qandoq qila olaydim? deb pixildab kulibdi. Aldanganligini bilgan Yo'lbars shuncha qilibmi Toshqonning uyiga hargiz kirolmabdi. Hep to'xta, kilar qitim oldimga uchirsang, tiriklar yutmaydigan bo'lsam, Deginicha ketib qopti. Toshqonchaq va ota-onasi Yo'lbarsdan qo'rqib 3-4 kungacha uydan chiqolmabdi. Yeydig'ini tugab ketganligini ko'rgan dada Toshqon Men bozorga berib ko'ktat ilib kelay. Ochliqdan o'lib ketmayli yana. deb bozorga taraddudlanayotganda Toshqonchaq Dada, Yo'lbars uchrab qolsa qandoq qilarsiz? debdi. Konular boshqa kelganda Batur debdikan. Bir gap bo'lar balam. deb yo'lga ravon bo'pti. Darvaqa bozordan qaytashida heliqi Yo'lbarsga uchrab qopti. deb so'z boshlabdi Yo'lbars. oldingi qitim balang meni aldiri. Endi ko'rgulikingni ko'r. debdi-da Toshqonga etilibdi. To'xtang. debdi Toshqon alohzada bo'lib. O'tganda siz kelganda men uyda yo'q bo'lib qoptiman. Bo'lmasa bir uydagi uchaylar sizga g'izo bo'lishni to'liq arzu qilib kelgan. Balam kichiklik qilib qo'yibdi. Sal saqlab tursangiz, balam bilan ayolimni chaqiray. Uchaylarni biraqlaysiz, sizmi to'yisiz, menmi to'liq xursand bo'lar edim, debdi. Senlar yana meni aldimoqchi bo'lishyapsan. Uxlab tushing. debdi-da Toshqonga yaqinlab ketdi. ishonmisiniz? Bo'ynimni arg'amcha bilan bog'lab, arg'amchining bir uchini tuting. Agar sizni aldug'idek bo'lsam, arg'amchini birla tartsangiz, yana oldingizda paydo bo'lman emasmi? O'tinib qolay, debdi yelinib. Yo'lbars ko'zlarini chekchaytib
birdam o'ylangandan keyin xuddi oltin tepib olgandek xush bo'lib Bo'pti, sening deganingdek bo'lsin. debdi-da arg'amchining bir uchini toshqanning bo'yniga bog'lab, yana bir uchini chim tutib olib, toshqanni uyiga kirgizibdi. Dada toshqan uyiga kiribla, xotin balasining yordamida tezla bo'ynidagi arg'amchini yeshib olibdi-da, yo'lbosqa. Xotin balalarim sirtqa o'ynag'ili chiqib ketibdi. Erta kelsangiz qandaq? Debdi va o'zini tutib ololmay, pixildab kulishga boshlabdi. Yo'lbos achchig'ida arg'amchini kuchab bir tartgan ekan, o'ngdisiga yiqilib, netchini domlab to'xtabdi. Ham o'zining aldanganligini bilib, achchiq yutib, yo'liga ravon bo'pti. Shunda qilib, bu hikoya tugatdi. Ashta hikoya ekan, ha? Do'stlar, qanday hikoya ekan bu? Biz bu hikoyani yaxshi ko'rdik. Yaxshi keldik. Yaxshi ko'rdik. Rasmidan kari yo'qkan. Agar rasmida ma'lasini chiqarib qo'ysam, eski o'zim rasmi kari yo'qkan. Men umoq keldim, umoq. Umoq yo'lbosmikan? Emsa, Satgan. do'stlar, bugun Mishel xo'shlasaylik. Allohga emanet. Allohga emanet.